Özellikle avanım var, yeni masumiyet her geldi hakkında kaleye boşlanan oldu. Şimdi Utken ile boşladı bu, 20 inçiden 30 inçideki haber geçiyor. Ve yengilli oldu, yengilliden kekin 5 inçiden boşladı bunu. Yenge sezonge, yenge çimpiyonatke her geldi. Kimdirlik etti, kimdirlik oldu. Cemoge Anzur İsmail teklif kıldı, Mişinke, Abdullah Abdullayev, Kuşit Gıyası, Hazırçı cemağımızı koşulup, maşgulatla barılı attı. Elbette yine ol edilen çoğumuz var, Uzilige malum. Utken ilgi terkimimizde de çimçü futbolçilik yetişti. Suhrab gitti, Darvazaban, Dışat Cüreyev, Cukic, Husniddin G'ofurov, Bobur Yo'ldoshev. O'shaning uchun ham bu joylarni to'ldirishimiz kerak. Albatta o'zimizdan oldimizdagi maqsadlar bor. Bu yil o'tgan yilgi harakatimizni 3-chi o'rin olgan bo'lsak ham, masalan, yomon natija emas deb o'ylayman. Lekin maqsadimiz o'sha Chempionlar Ligasiga tushish edi. Endi yanada ko'proq ishlash kerak. Nima deydi? Oldinda xorij yig'ini mo'ljallanganmi va agar sir bo'lmasa qayerga boradi jamoa? Yo, endi albatta planlarimiz bo'yicha yanvarda Dubayga edi. Lekin nima desa bo'ladi, joyi bor, tayyorgarligi maydonimiz yo'q, futbolni yuradigan joyi yo'q, nimaki o'tdi, jamoalar ko'payib ketdi, har boradigan joyimiz o'zi Jabalar edi. Endi harakat qilamiz shu Antaliyada o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazishga. Nimaki ko'rib turibdi, bizani eng katta muammomiz futbolimizdan muammosi tayyorgarlik uchun maydonlar yo'q, to'g'risi. O'shaning uchun ham xudoni kuni gul bo'lmaydi, qor yog'sa har doim muammo bo'lib kelgan. O'shaning uchun ham shunaqa o'quv yig'inlarini, masalan, mana hozir Novbahor ham o'sha kecha manimcha yo'l oldi Antaliyaga o'sha o'quv yig'in mashg'ulotlariga. Hozircha shunaqalar. Va yana bitta savol, o'sha o'zingiz aytib o'tdingiz hozir, demak agentga hali transfer oynasiga yurishini to'xtatmadi, hali davom etadi yana. Sababi ketgan o'yinchilar va yangi kelganlarni miqdori ham soni ham to'g'ri kelmaydi, ya'ni yo'q, endi ko'proq yoshlarimizdan ham jalb qilganmiz. Albatta ularga ham imkoniyat beriladi. O'tgan yil bejizga emas, masalan oxirgi 2-3 yilda yoshlarimizga ham juda katta e'tibor beryapmiz. Niyatimiz o'sha Olmaliq shahridan masalan yaxshi yetakchi futbolchilar yetib chiqishini va imkon ko'p berilyapti. Endi seleksiya masalan yil davomida bo'lishi kerakda bu narsa. Oxirgi savolim, qachon to'xtab qolish kerak emas. Oxirgi savolim, oxirgi 2 mavsumdagi yaqqol gegemon Paxtakor bu yil ancha kuchsizlanyapti, tarkib jihatidan ham boshqa tomonlama ham va bundan va nihoyat yangi mavsumga kelib boshqa jamoalar foydalanishi mumkinmi? Ya'ni masalan AGMK va hozir transferidan kelib chiqsa Navbahor, Nasaf, balki Qizilqum deymiz, o'sha chempionlikka vazifa qo'yib, chempionlikka va o'sha zadacha qo'yib o'ynash uchun fursat kelmadimi bugun? Endi zadacha, maqsad har doim bor. Yuqori o'rin olish, chempionlikka ham harakat bor. Nimaga o'sha ish qilinyapti? Ozgina tarkibni ham kuchaytirib, masalan, bemalol harakat qilsa bo'ladi, lekin anu aytadi-yu, jo'jani kuzda sanaymiz. Nafaqat biz, boshqa jamoalar ham, masalan, harakat qiladi. O'sha Navbahor ham, Qizilqum ham, masalan, eshitamiz Neftchi ham, masalanda bu yerda Paxtakor o'zi ham, masalan, nimaki baribirga bu necha yillik tarixli jamoa Paxtakor va albatta o'zidan kelib chiqayotgan yoshlar, men o'ylaymanki, unaqa u aldamchi bo'lib qoladi, vaqt ko'rsatadi.
hozirdan hech narsa deb bo'lmaydi. Da kimdir ketadi, kimdir keladi, bu futbol. Bu iloji yo'q. Nimaki Paxtakor akademiyasi ham yaxshi. Bu yerda bunyodkor bo'lish mumkin, nasab bor masalan-da. Lekin bu o'sha chempionat o'yinlar davomida 3-4 oydan keyin o'sha birinchi kurun oxirlari o'sha ma'lum bo'lib qoladi.